Qolgan Nexus 3 avtomobilimiz tayyor bo'ldi. Sizlarga birma-bir aytib o'tib ketamiz, nima ish qilganlarimizni. Xo'p, mejigar qo'yib berdik. Keyin Nexus 3 avtomobilda ko'p senter zamok muammosi bo'ladi, ochilmay qoladi. Shu payt usta chaqirib, uni ochishga to'g'ri kelib qoladi. Biz shu narsani muammoni bartaraf qildik. Agar misol uchun senter zamok ishlamay qolsa, bu payt sizlar mejigarni o'zidan oynani tushirsanglar bo'ladi. Mana shu funksiyani o'rnatib berganmiz. Xohlagan paytingizda tushirasizlar-da, senter zamok ishlamay qolsa, o'zingizlar qo'lingizlar bilan ochasizlar bo'ladi. Ikkinchi yana bitta funksiya o'rnatib berganmiz. Xo'p. Mana mashinani yopgan paytimizni mana o'zi avtozashtasi ishlaydi, orqaga tushib ketadi. Qo'lingizlarni yoki kimdir detskiy rejim siqilib qolmaydi demoqchiman. Xo'p, salonga kelsak, salonimizda xo'p, G-class deflektor qo'yganmiz. Keyin tablo osvetleniya qilganmiz. BMW dizayn, gabarit funksiyalari bilan. Keyin mana bu yog'i juda akkuratli, sifatli qilib ko'rib turganingizdek o'zini salofanni ham yopishtirib qo'yganmiz. Mana G-class deflektorlar. Juda akkuratli, sifatli, zazorlari ham chiroyli kelgan. Keyin antiradar, Lenovo registrator ustunovka qilib berdi. Keyin mana patolog osvetleniya. Xo'p, kimga shu ishlar qiziq bo'lsa yoki kimdirlar shu narsalarga qiziqsa, bemalol kelsanglar, qilib beramiz. Xo'p, ishimizga kimga yoqqan bo'lsa, Instagramda kuzatib boringlar. O'zingizga baho beringlar. Hammaga rahmat.